Birinchi qabrga kelganda shu suroqni beraylikchi deyotganda, Robing kim deyotgan. Ya Allah. Mına so'rovni so'rov deb aytadi-da. Shuga tayyorlanish uchun ömür berildi-da. Qur'on berildi, ömürni qanday o'tkazish uchun. Qur'onda Robbil alamin deb boshladi, oyog'ida Robbin nas deb bitirdi. 114 sure var. Eng birinchi oyatni tushirdi, Iqra bismi robbik deb aytdi. Rob degan so'z bilan boshlagan. Qur'on Rob degan so'z bilan boshlangan, Robbil alamin dedi. Alhamdulillahi Robbil alamin deb boshlandı. Qur'onning eng 114-suresinde Qul a'udhu bi robbin nas. Robbil alamin degeni бүткүл alamning Robbi. Robbun nas degeni adamlarning Robbi. O'rtasında qanday Rob ekanini tushuntirib qo'ydi o'sha. Qur'onning bir so'z bilan qisqasi aytganda Alloh qanday Rob ekan tushuntirib. Başdan ayağına çeyin 600 barak 114 sure Allah qanday Rob ekan tushuntirdi. Qanday jaratganın, qanday chiqarganın, qanday o'stirganin, qanday o'niktürganin, qanday jo'q qilganin, qanday bar qilganin, qanday qo'rdoganin, qanday ko'targanin. Qancha rizq beradi. Qanday asmandagi bulutlarni qanday qilganin, jaqildatib, chaqilganib tushirganin. Gündüzlüğü bulacağını aytma. Yıldızlar da aytmanız. Uçuru gelip, talqalanat, nursuz bolot, okeanlar örtlenat, to'lur. Paxtaga o'xshab qalqib qoladi, jündere o'xshab.